to'g'risini aytaman shu yoshga kirib bunaqa napoliyonni eng birinchi marta tayyorlab yeb ko'rishim og'izda eriydigan sizni daromadga yetaklaydigan napalyon desam ishonasizmi hammasi nasronlari bilan sizga teppa tekinga o'rgatib qo'yaman unda videoni oxirigacha muzdekina maselka margarinini uch xilidan tyorka qilib un bilan kroshka kroshkaa muzdakkina suv olib bitta muzdek tuxum chaqib tuz limon sokidan quyib aralashtirib tayyor bo'lgan krka yarimchala xamir tayyorlab olamiz ya'ni mushtlamaymiz ezib ezib shunaqa yarim tayyor xamir tayyorlab joylab xolodilьnikka joylashmiramiz tingan xamirni olib katta qilib yoyib butta videoda ko'rganingizdek qilib taxlab yana olti soatga olib butta videoda ko'rganingizdek qilib bir xil teng qilib sakkizga berib olamiz iloji bo'lsa tarozida ic qizdirib bir yuz oltmish gradusda bo'lgan xamirlarimizni bittadan duxovka listiga terib ustini vilkalamasdan sakkiz o'n daqiqa davomida tillarang holatga kelitii krem ko'sh krem kosh qilib chiroyli qilib taxlab chiqamiz albatta siz ham tayyorlab ko'rib daromadga chiqishingiz mumkin